Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Elektrogruzovklarimizni tushirib oldik. Endi bularni juda katta obzor qiladigan darajada funksiyalari juda ko'p emas. Shaharda yuklarni tashish uchun shahar ichida mo'ljallangan sredniy razmerli gruzovklar, bunaqa katta, juda katta emas razmerlari. Shofyor bilan birgalikda 3 kishi uchun mo'ljallangan, sideniyalari bilan jihozlangan, o'rtada monitorlari bor. O'ng tarafdan mashinamiz o'ng tarafdan ham eshiklari bor. Orqa yukxonasi uchun orqa tarafidan ham yuk eshiklari bor. Ko'rib turishingiz mumkin. Bu tarafdan ham, bu tarafdan ham. Hop, xarakteristikasi bo'yicha 4 tonnadan oshiqroq yuk ko'tarishi mumkin mashinamiz. Hozirda haydab yurganlar ham buni tasdiqlashdi. Ichlarini qisqacha ko'rsatib o'taman. O'rtada shunaqa kichkinagina monitor bilan jihozlangan, multi-rol, kruz kontrollari, hamma narsalari bilan jihozlangan. Bunaqangi juda katta funksiyalari boy bo'lmasa ham, lekin shunaqangi abochning salonlari bor. Kimga shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Shu tarzda o'rtacha 45-60 kungacha bo'lgan muddatda mashinalarimizni yetkazib beramiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.